marudini, ya'ni qorag'at mevasi azal-azaldan shifobaxsh ne'matlar qatoriga kiritilib, davolovchi vosita hisoblanadi. 16. asrdan beri uni xonaki o'simlik sifatida parvarishlashadi. Meva tarkibida ishqorlar, qand, mineral tuzlar mavjud. Qizil smarodina mevaning qora turiga nisbatan foydaliroqdir. Qorag'at tarkibida pektin moddalar serob. U to'yimli oziqa hisoblanadi. Ayniqsa kamqonlikda uni ko'proq iste'mol qilish lozim. Qorag'atdan tayyorlangan murabbo tana harorati ko'tarilganda juda foydalidir. Meva tarkibidagi pektinlar organizmdan xolesterin chiqarishga yordam beradi. Qon aylanishini yaxshilash uchun 7 kun mobaynida sutkasiga yarim stakan qorag'at sharbatidan ichish tavsiya etiladi. Sababi C vitamini moddalar almashinuvini yaxshilab, hujayralarni yangilashda ishtirok etadi.